Manga operatsiya bo'lgan kunimdan shu kungacha kamera ochdi, операционный eshik kirdi, chiqdi, xonam, hamma etaj yurgan turganlarim. Давай, ko'chaga chiqib ketibman, man ochilgandan keyin bara kameraga chiqqanman. O'zimni o'ylab. O'sha ochilib bo'lib suv ketgandan keyin. Hop? Sigaret chekkanlarimiz hammasini rasmini qo'yib qo'yaman. Siz, Abduqodir, Asliddin, Doston mani xonamda полный man bilan birga parovoz xirurglar нахуй. Sigaret chekib o'tiradi tepamda. Ayt, kim seni operatsiya qildi? Bir pachkalab sigaretni ruxsat berganlar. Hujjat. Давай, блядь, 5 ta turaman man. Kim, qaysi hujjat odam seni operatsiya qildi? Nima? Doston qildi, hammasini hujjati yo'q. Man ham детский ortoped ekan, undaka ham. Xirurg emas ekan, hech kim emas. Ko'rsatsin dokumentni. Yop nafs klinikani. Man reklama qilganman, odamlar o'lib ketsa, man javobgar bo'lmayman. Mani deb bu yoq klinikaga kelganlar, kelmanglar, o'lib ketasizlar bu yoqda. Umuman yopilsin bu medkonsultant klinika. Bo'ldi, qo'y.